Hop, akalar, bismillahirrahmanirrahim. Qariylar, Matiz qatorida yuribman. Qo'qon mashina bozoridamiz akalar, sizlarga 2013-yil ishlab chiqarilgan prostoydan, tozasidan, stalnoy svetidan ko'rsatyapman akalar. Qayerdiki bu, hoja aka, mashina? Mashinadikimi? Qo'qon shaharmi? Qo'qon shaharda mashina so'rtoqlar. Yurgani qancha? 40 ming. 40 ming? Prostoy aka. Do'stlar, 40 ming yurgan, kraskasi toza, 2013. Xo'p, o'zini egasidan, Qo'qon shahrida o'ziniki, mesni yurtoqlar ko'rishlari mumkin. Balonlarimizni ham ana sizlarga holati. Motor, xadavoy, korobka ham yo'q, jiyan behijol deyapti. Mana ko'rilarchi, xo'p, pomni ham yo'q, dokumentalni. Xo'p, avtomashina. Salonlarimiz mana sizlarga. Linonim qilamiz, poliga bor sideniyalarni ko'ryapsizlar, polni. Pat salafan, uh bala. Hocaya kondisyoner mi var bunun? Yok. Bu mono sürttü. Açılıyor. Ha, özü onat koy gel. Savda Aydır magazininde bizden, bugünden başlar. Optim'ye mahsulat asanız bu arada. Meraksız değil, Semir Tradio yoldaki aksiyonu bombası 900 rubl'dan kovargamızda kele. Rollerlerini yap 900 rubl'dan kovargamız. Tanangizde işletkeniniz hiç kanaka zarar şeyini vermeydi gönü bu. Semir Tradio yollarımızdan 900 rubl'dan bu gitti. Aksiyonu bombası. Kola verse, Fazor, Balşevniy babi, mana Black Panther'la 2000 rubldan boshlanadi akalar. Qolaversa, bizda optim narxlari 10 tadan ko'p oladigan bo'lsangiz, narxlarni bundan da arzon qilib beramiz. Mana sizda ugrilari bor akalarimizga, mana bizdagi kremlarimiz bor, ugrilarni yo'qotib beradi. Qolaversa, yuzdagi ajinlarni yo'qotib beradigan, yoshartiradigan mana ayollarga, erkaklarga, kallagalarni zo'rlardan bor. Videoni past nomer bo'ladi, aloqaga chiqinglar. Yamizlar. Men xursand bo'lib ketibman. Do'stlar, ko'rasizlar holatini va bu tomondan ko'rinishi patologlarning holati. Bola veradi. Texnik holati zo'r, xudo xolasi. Behijolatakilar gap yo'q, ham yo'g'iga telefon qilib olib ketaverasizlar. Hamda avtomashina mana sizlarga orqalarini ham ochib qo'ygan. Ha, chiqib tushish joylari, ichki salon, polisti, patologlarning ko'rinishi aka va temir metan gaz balon 65 talik. O'ng tomondan ko'rinish holatlari sizlarga mana. Ichki salonlari va chap tomondan ko'rinishi. Nech pul aytyapsiz bunga? 4800. Variantchi? Yo'q. Barterchi? Yo'q. Nima deysiz, Martin? Mashinaga almashtiraman desin. Qanaqa mashinaga? Men kimdadir Matiz bor, eskiroq yili. Yo'q. Bular kimdadir, masalan, Spark bo'lsa, Matiz qilmoqchi bo'lganlar bor. Nexia bo'lsa, Matiz qilmoqchi bo'lganlar bor. Mashinalar barter deydi. Bo'ldi. Qanchaga berasiz endi buni? Premierni o'zingiz ko'nglingizga. 45 ga deyapsiz. Bozor qilmadim. 43 yarim qildim. Bermadingiz. Najitdan tushdi. Gap yo'q. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 567-26-86 567-26-86 90 kodi bilan. Egasidan 2013 top toza 40 ming yurgan prosto yurtoqlar gazlari bor. Petno Rixtovka ham yo'q bunda? Rixtovka bor. Qayerda bor? Ha, bo'ldi. Mana shu yurtoqlar bor ekan, tak mashina top toza mana. Ha, mana ekan-a. Bo'ldi, tushunali. Va do'stlar, men yerda ham chekli mana. Bo'ldi, xo'p, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Bor, atta-batta. 2009 atta-batta kraskasi bor. Bir qator tekshirtirib olaveradi ukam, demoqda. Stalnoy svetda best so'ragan akalaringizga mana tonirovkalarni tortib qo'ygan. Oldigacha oldik, akam. Ruxsat bormi? Bor ruxsat. Qilib beraveradi, muammo emas o'rtoqlar. Bu hozir 70%likmi? Bo'laveradi. Ha? 50 tali. Do'stlar, linonim qilamiz, poliga bor, sideniya chexol, bar kojini, magnitofon, torpeda, orqa tomon, patolog holatlarining ko'rinishi, yashilarimiz mana bunaqa luks o'rtoqlar va stokalarini ham ukam ko'rmoqdasan demoqda. Mana ko'rasizlar holatini. Xo'p, yurgani qancha ekan? 364 ming yurgan. Aka, motor, xadavoy, korobka. Balonlarni ham ko'ryapsizlar aka, holatini, disklarini ham ko'ryapsizlar. Bog'lasa hamma yo'q yaxshi deyapti. Propan gaz o'rtoqlar mana. Gidravliklari bor. Nech pul yuryapti shu? Qanchaga? 150 mingga 500 km, 600 km gacha yuryapti. Gap yo'q. Eshityapsizmi akalar? Bitta to'ldirib olasizlar, Toshkentga borib kelaverasizlar. Va mana sizlarga holati. O'ng tomonini ko'rsatyapman, o'zingiz bilasizlar, eng ko'p dvigatel любой mashinada o'ng tomonda bo'ladi. Va mana salonlari, holat patologlari, pollarining ko'rinishi bor. Bu tomonda temir metan gaz baloni bor. Propan degani. Tortib qo'ying chakam orqani. Bir choklarini ko'rsatib qo'yamiz akalarga hozir o'rtoqlar. Mana hurmatli do'stlar. Ko'rinishlar.
Çaklarının görünüşleri. Hem de bu tamamen görünüşü. Ve... Dolar. Narxini qancha dedi, sek ko'ring endi. 1110 beriladi. Variantchi? Variant yo'q. 4100 kami bor. Variant kelisha olmaymiz. Barterchi barter. Oo! Rahmat aka. Qanchaga beriladi? Beriladi. Barter. Barter beriladi. 35 larga chiqtiring. Yo'q, 37 bo'lsa beriladi. 3700 bo'lsa berib yuboraman deyapman. Nomeringiz aka? 91 kodi bilan. 059 61-37 bozoringiz bersin. 3000 bo'lsa qaysi biri? Buni yili necha? 7. Buni yili 2007. 3000 ga shtirga berib yuboraman deyapti. Bu ham best kraskasi. Yurganichi. 400 ming yurgan kraskasi eshit bo'lgan. Bu do'stlar metan 65 talik ana sizlarga. Motorlari qanaqa aka? Hadovoylarichi. Hadovoylari ham yaxshi. Balonlarni ham ko'ryapsizlar o'rtoqlar holatini. Hamda avtomashinaning mana sizlarga salon qismlari. Linonim qilamiz, poliga bor, chexol, torpeda, orqa tomon, patalon va do'stlar stokarini ham ko'ryapsizlar holatini. Va eshiklarimiz mana bunaqanga ko'tarib tushirguch upravleniya. Yaxshi, hamda avtomashinaning do'stlar chiqib tushish joylari, ichki sidinya chexol, patologlarning holati joy-joyda. Temir metan 65 talik hamda qozonlarini ham ko'ryapsizlar holatini. Mana ko'ryapsizlar holatini. Aha, yaxshi. Buni bir bermaysizmi variant yarim puliga aka? 2002 yarim bo'larlar, 2000 bo'lsa berlar. Bo'larlar, telefon nomeringizni aytib qo'ying. 6137. Akalar 2007. Xohlasizlar mana 2000 puli borga variantga. Bunisi ham o'rtoqlar best, buni 3700 ga ham beraman demoqda. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Hop. Do'stlar, sizlarga 2013 best. Mana sizlarga 89 ming yurgan o'zini halol ekan deyapti. Mana orqa tomonda ukam kraskasi bor demoqda. Burchayda? Ha, do'stlar, benzobak atrofida bor ekan xullas. Burchayda mana sizlarga ko'rinishi. Qayerdagi mashina? Quvani mashinasi. Balonlarimiz charm xu. Agar 13 mana ko'ringlar, kirlarining ko'rinishi. Pulini ham kam chiroyli qilib beraman deyapti. Va mana sizlarga do'stlar motorlari, gidravlika, antipress gaz o'rnatilgan, akkumulyatorlarning ko'rinishi, motorlarning holati. Akkumulyatori yangi, gazlari bor. Motor hadovichi? Hamyog'i zo'r. Oladigan, minadigan. O'z qayda bergan mashinami? Dokumenti ham chotki. Do'stlar, hamyog'i chotki, linonim polik, sidinya chexol, barlarimiz kojini, mana sizlarga holat akalar, ko'ringlarchi. Torpeda, magnitofon va do'stlar salonlarimiz luks. Mana sizlarga nima deydi? Shammasizlar yurganini ko'rsatib qo'yamiz. 88739 km. Antiradarlarigacha ham bor, ko'ryapsizlarmi? Hamda avtomashina orqa tomonidan ko'rinishi. Aha, do'stlar, plexlar tortilgan. Patologlarni ham ko'ryapsizlar holatini. Oladi ukam, minadi demoqda. Behijolat telefon qilaverasizlar. Mana, qanichi? Do'stlar, chiqib tushish joylari, chexol, ichki salon, mana patologlari. Hamda eshiklarimizning ko'rinishi, temir metal gaz balon va do'stlar chap tomondan ko'rinish holatlari, qozonlari, aptechka, balon va bu tomondan ko'rinasizlar. Narxi qancha? Narxiga 5000 kami bor. Variantchi. Barterchi. Faqat naqd. Pul kerak. Do'stlar, pul kerak, faqat naqdga 5000 kami bor. Bo'laveradi. Bir 41 42 larga berasizmi? Qara 1.42 larga. 4.5 ni ko'rdim lekin. Yo'q-a? Do'stlar, 4500 ga berilmayapti. Ustida gaplashaveramiz. Bemol telefon qilaverasizlar. 88 ming yurgan. Puliga arziydi. Telefon nomeringiz chap? 90 kodi bilan. 168. 65-65. Agar telefon qilib olib ketaverasizlar. Sog' bo'ling aka. Do'stlar, bismillahirrohmanirrohim. Nexia 1 dan boshladim. 2008-yil ishlab chiqarilgan. 50% kraskasi bor ekan deyapti. Stalnoy svetda orqaga labovoylarga o'rtaga mana tonirovkalar tortib qo'ygan. Qayerda? Ha, olib qo'ygansiz 15 millionga. Bo'laveradi do'stlar. Ichki holat, salonlarimiz luks, linonim, polik, sidenya, bar, mana sizlarga ichki salonlarning ham holatlari. Orqa tomon patologlari. Qayerdagi mashina? Shaharning.
Shaharda mashinasi o'rtoqlar, ko'rilar tarpedan ustki qismi, akalar holati linonim polik, eshiklarimiz ko'rjin yafshibka ko'tarib turguch, shaharni ukam mashinasi deyapti. Behijolat telefon qilib olib ketaverasizlar. Va mana sizlarga Charmalion degan balon, krilaning ko'rinishi, kalpaylar hamda avtomashinaning sizlarga 1.5 motor, gidravlika, antipriz, podravnik va choklari. Motorda rasod bormi aka? Usitir qanaqa usitiri? Bir tomoni yechilgan o'rtoqlar, hadoy karobkalari yaxshi. Behijolat bemol aloqaga chiqaverasizlar. Hamda hozirlar bagajini ham bir ko'rsatib qo'yaman sizlarga. Ochib qo'ying aka. Har orqa tomondan chiqib tushish joylari, holatlari. O, bakta açıyor atıp sakende? Bakta açıyor atıp sakende. Dostlar, bana sizlere halatı temir meten, 90 tali zapas balon, polları, çokları. Narkını kanca diyebiz? 4500 akış doları. 4500 akış doları. Variant kebir asım? Yok, bank. Bank bosa, mayli bir qator gaplashib ko'ramiz. Atak hurmatli vatandoshlar, bemol telefon qilaverasizlar, 4.5 kamini qilib beraman demoqda. 4 pastachi. To'rda pastida? Yo'q, to'rda pastida. Nomeringizni aytib qo'ying. 99li. 900. 900. 0911. 2008 50% kraskasi bor, 4500 kami bor akalar. Motor hadovi ham yo'q ekan, behijo deyapti. Telefon qilib, aloqaga chiqib, olib ketaverasizlar akalar. Mana sizlarga. 14 tramblor. Ha. Akar tramblor motor 2004-yil ishlab chiqarilgan Nexia 1. Ana sizlarga stalnoy svetda buferi qop qorasidan gidravlika antipress. Aka kraskasi qanaqa buni? Kaltagichi. Kaltagichi. Oldi qaysi buni burchak? Mana shu burchak o'rtoqlar betida. Motorda rasxod bormi? Hadovoy karobkachi. Hadovoy karobka ham yo'q joy-joyda. Ko'ryapsizlar holatini. Hamdu do'stlar, balonlarni ham mana sizga ko'rinishlari. Bo'laveradi, xohlasa balonlarimiz yangi va salonlarimiz linonim polik, sidenye chexol kojinni, torpeda, orqa tomoni, u tomon, patolog va do'stlar ko'ryapsizlar stokalarning holatlarini. Xo'p, dokumentlari ham ekan behijolat deyapti. Salon luksaklar va avtomashina mana sizlarga chiqib tushish joylari holatlar. Orqa bagajni bosib qo'ying, aka bir ko'rib qo'yaylikchi. Habib Nurmagomedov. Jigarello'lar. Orqa stopdi ham yeb tokamiz. Xullas mana do'stlar, avtomashinaning ko'rinishi. Xudo xolasa chiroyli qilib, chiroyli narxlarga uygan beraman deyapti. Bemal telefon qilaverasizlar. Xo'p, temir metan gaz balon, o'ng tomondan akalar ko'rinish choklari va chap tomon. Mana sizlarga holati yaxshi. Xo'p. Mana zapas balon, pol, chok va bu tomondan ham ko'rinish choklari. Narx qancha? Narxi 3600 kami bor. 3600 kami bor. Variantchi? Bank beraveraman. Barter nima deb qo'y? Kelishaveraman. Akalar, barterga kelishaveramiz. Если что, bankga 1500 yevro pullar bo'lsa, maslahat qilib olib ketsanglar bo'ladi. Telefon nomingiz nechchi edi? 99-313-1070. Akalar, aloqaga chiqinglar. Aka, sog' bo'ling. Kraskasi qanaqa? Yerlarida bor bu. O'z haydab yurgan mashinam? Yo'q. Do'stlar, 2005 u yerda bu yerda. Konditsionerlarga ham ishlaydi o'rtoqlar. U yerda bu yerda 20% kraskasi bor. Pulini ham chiroyli qilib 5200 kam bor deyapti mana balonlari. Texnik holat qanaqa? Motor, hadovoy, karobka? Motor, hadovoylari zo'r. Qayerdagi mashina? Do'stlar, dokumenti shu yerda bitadi. Behijolat telefon qilaverasizlar. Mana ko'ryapsizlar, ichki salonlar, torpeda, patolog, sidenye, xudo xolasa pulini ham chiroyli qilib kelishtirib beraman demoqda. Va mana sizlarga chiqib tushish joylari, eshiklarimiz afshibka ko'tarib turguch. Holat patologlar. Xo'p, akalar. Mana. Orqa tomondan gaz yo'q, benzin yurgan, pollari va butumining ko'rinishi, dam kratkuluch, zapas balon hamma yo'g'i bor akalar. 2005 20% kraskasi bor. Endi bulardakilar
Yürüyen sonra mı koyarım? Sabah bulaslar yani. Anç yürüp bayağı bula. Next ya bula. Tem böyle. Ah. Özüne halalı mı? Burası 90 mi özüne halalı? Variant ki bir asla mı? Variant ki? Barter çi maşına gelmiştirsin. Bolur adam. Nahtke bir neç kulge vermediniz bunu? Sağlıştı mı? Nömeriz ayıp koyun. 90 üçlük. 90 41 23. Akeler, ana telefon koyular. Sağ olayım, bazar izbersin. Hoş buyum ake. Maşına. Boz tumanidan ko'rayotganlar uchun o'rtalar sizlarga bitta Nexia 1 ni ko'rsataman. 2003-yil ishlab chiqarilgan, bitta kapotda bitta krilada kraskasi bor ekanlar, stalnoy svetda. Mana sizlarga Nexia 1 buferi qorasidan so'raganlarga. Xo'p, qani motorlar qanaqa? Rasxod yo'qmi? Adovay korobkasichi. 1.5 motor, rasxodlari yo'q, gidravlikasi bor, ushlab turing akam. Va mana sizlarga podramniklari, ko'rinish chokki. Hadoy korobkalari qanaqa aka? Bu sitri o'zinikimi? Bu sitri o'ziniki, 1.5 motor, gazi bor, benzingach yuradimi? Benzin gaz yuraveradi, balon holatlarini ko'rdinglar o'zlar va do'stlar, salonlarimiz linonim, polik, afshipka ko'tarib tushirgichlari, elektronik barlar ko'rinli, ichki salon, patolog holatlari hamda avtomashina mana sizlarga stoykalarini ham ko'ryapsizlar do'stlar. Bo'laveradi. Va bu tomondan ham ko'rinish holatlari. Linonim polik, sidinya chexol, aha, patolog orqa tomon holatlari. Aha, orqaga mana buni qangi qop qora pleksalar tortilgan. Orqani ham bosib qo'ying aka bir ko'ray. Do'stlar, bagajlarim deganlarga aptechka va chap tomondan mana sizlarga ko'rinish holatlari, o'ng tomondan ham ko'ryapsizlar holatini. Temir metan. Uf, zapas balon, pol, chok. Holatlari. Narx qancha? 4000 deyapsiz. 4000 kam bor. Variant. Variantga yo'q, faqat naqdga. Barterni nima deb qo'yaki? Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 93 ni. 213 0084. Akalar, mana stalnoy svetida menaman deydigan akalarimizga. Ko'tarsangiz, rahmat. Do'stlar, 2009-yil ishlab chiqarilgan, kraskasi bitta kriloda bor deyapti. Mashina nima aka? Yurgani qancha? 275 000. Qayerdagi mashina? Sultonobod. Sultonobod. 1.6 salon luksmi? Yo, prostoymi? Prostoy salon o'rtoqlar. 1.6 motor, ko'ryapsizlarmi? Ho'va, mana sizlarga patronatlarni holat choklari, balonlarimiz ham mana sizlarga ko'rinishi. Motor, xadavoy, korobka. Hamma yaxshi. Muammo yo'q. Muammosi yo'q. Hop. Mana sizlarga kelar salonlarimiz. O'tiravering akam. Dokument bitaveradi. Dokumentlari bitaveradi akalar ko'rasizlar. Va mana sizlarga orqa holat, patolog. Aha, linonim. Xullas akalar, duolar sukam kamchiligi yo'q deyapti. Dokumentlari ham behijolar. 2009 1.6. Akalar, orqa tomonga mana spoilerlarni qilib qo'ygan. Nomer ham 664. Temir metan, zapas balon. Hop, o'sha ham akam. Va pollarini ham ko'ryapsizlar holatini. Narxi necha pul deyapsizlar? 5200 kam bor. Variant chaki? Naqqa. Mashinaga almashtirsak-chi? Yangiroq Damas'ni sotib beraman. Damas'ni bolalarga ustiga daplata qilib beraman ukam, almashtirmoqchi bo'lsa demoqda. Bemol telefon qilinglar. Bank xohlaman desa bera olasizmi? Berilmaydimi? Aka, naqdga necha pulga bermadinglar? 4.5 million. Qilishdi. Nomeringizni aytib qo'ying. 93-li. 958. 1578. Akalar, telefon qilib olib ketaverasizlar. 4500 2009 berilmabdi. Bo'ldi aka, sog' bo'linglar, bozorlar bersin. 2010-yil ishlab chiqarilgan do'stlar, sapat joyi bilan bagajda kraskasi bor. Yurgani qancha? 352 000 yurgan, 1.8 motor. Qanaqa aka, texnik holati? Motor, xadavoy, korobka?
Zor aybi yo'q, dolasa behijolat gidravlika antipress akkumulyator, 15 razmer balon, ichki holat kriva, diskalarning ko'rinishi hamda avtomashinaning do'stlar, mana sizlarga salonlari. Linonum, sidenye, bar, magnetofon torpeda, orqa tomon sidenye, patologlari va do'stlar. Stokalarni ham ko'ryapsizlar. Eshiklarimiz afshipga ko'tarib tushirgich holati. Xo'p. Kamchilik yo'q aka. Dokumentlar bitiradi. Dokumentlari ham xudo xohlasa bitiradi behijolat. Ichki salon va orqa tomon patologlarni ham ko'rinishi hali do'stlar luks salonda. Xo'p, plex tortirilgan, temir metan, mana sizlarga choklari. Metallari temir hamda do'stlar mana ko'ringlar holatini. Zapas balon, dam krat kluch. Narx qancha? 7,5 ming kam. Variantchi? Yo, bank qilib olaman. Bank qilib olishga gaplashaveramiz. Barterchaki? Bo'laveradi. Bo'laveradi. Naqdga yettini pastda bitan. 68 beraman. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 93. 93li. 254 73 73. Telefon qilib aloqaga chiqurasizlar. Dokumentni notariusga gaplashaveramiz. Ha, bejonat qilaman. Bo'ldi aka. Akalar aloqaga chiqaverasizlar. Bemalol telefon qo'yinglar. 2014 yil ishlab chiqarilgan ikkita krilovka kraskasi bor, IP5000lari bor, stalnoy svet, Nexia 2 balonlari ham mana akalar, ko'ringlarchi. Yangidek devo kalpaklar bilan. Yurgani qancha? 169. 169 ming yurgan. Gibrid motor o'rtoqlar. Mana. Bu Citroen-niki? Bu Citroen-niki akalar, Lux bez konditsioner, mana xullas oldi orqa pechat. Motorda rasxodchi? Yo'q. Hadovlarichi? Korobkalari qanaqa? Korobkalari zo'r o'rtoqlar. Ideal holatda linonimi poliga, chexoli, ana sizlarga magnetofon, torpeda, orqa tomon, patolog va do'stlar ko'ringlar, stoklarni ham ana sizlarga ko'rinishlar. Eshiklarimiz afshipka, salon xullas agar luks salonda. Orqaga tonirovkalar tortib qo'yilgan. Mashinada kamchilik yo'q aka? Yo'q. Dokumenti ham behijolat. Ana do'stlar, kamchiliklari yo'q, dokumentlari ham hamma yo'q joy-joyda akamiz o'zlari bilan. Bitadi. Ora-orada mu pastlarini ko'rsatib qo'yay sizlarga. Ko'ryapsizlar-a? Dog'lasi ukam behijolat gap. Va mana sizlarga temir metan aptechka, zapas balon, damkrat, joy-joyda pollari ham akalar, oppa unaqa chirgan netgan joyi yo'q. Bo'laverasiz. Choklari. Narx qancha aka? 6300 dan chiqib beraman. 6300 jindek kami bor. Variantga berasizmi? Yo'q. Barterchi. Nasiya 1 oy yoki 2 oyga bo'ladigan bo'lsa Nasiya 1 oy yoki 2 oy bo'ladigan bo'lsa kelishib, puliga qarab beraveramiz. Bo'ldi, gap yo'q. Naqdga bir nech pulga bermaysiz buni? 5400 ga beraman. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 691 lik. Aha. 615 72 44. 91 lik 615 72 44. Bo'ldi aka. Sog' bo'ling. Hop. 2009 o'rtoqlar, sizlarga qop qorasidan Nexia 2 kraskasi qanaqa? Kraskasi polni asfalt qilingan. Aha. Yurganichi? Yurgani 320 ming. 320 ming yurgan o'rtoqlar. Tramblyor motor ko'ryapsizlar. Kaltagi bo'lsa ayting akam. Kaltagi bor, ichiga o'tmagan. Ichiga o'tmagan. Usitir chus litr. Litrlari yaxshi. Motorda rasxod? Yo'q. Hadavoy? Hadavoylar zo'r. Korobkachi? Vashiy. Korobka ham zo'r o'rtoqlar, gidravlikasigacha bor. Ko'ryapsizlar. Xudo xolasa texnik holatida muammo yo'q akalar. Bir qator o'sha astrijit bo'lgan. Qayerdagi edi mashina? Namangandagi. Namangandagi mashinasi. Natarsa pul sanashiga gaplashaveramiz, muammosi yo'q. Lacetti rul, linonim, sidenye chexol, prostoy salon akalar. Mana olgan mashina endi akalar o'ziga yarasha, yiliga yarasha. Ko'rasizlar. Glavnisi unaqa kaltay, paltay, oldi, orqa bo'lmagan ham. Va patologlarni ham ko'ryapsizlar holatini. Bo'laveradi aka. Orqa bagajni ham bosib qo'yinchi. Ko'ringlar do'stlar, orqa tomondan chiqib tushish joylari polni va pastki tomondan ko'rinishlari, krilari, balon holatlari. Pulini ham kam chiroyli qilib beraman deyapti. Temir metan gaz balon va do'stlar choklari ham oppa. Mana sizlarga holati. Xo'p, qani aka polini bitta ko'raylik. Cheklar. Mana do'stlar, pollari zapas balon hamma yo'g'i bor, choklari buzibdi. Narx qancha? 4000 dan o'tib beramiz. Variantga berasizmi? Variantga bermaymiz, bank qilsa beramiz. Akalar, Nexia 2 2009 4000 kami bor. Bankiga gaplashaveramiz. Esichu, bir qancha 2000 pul bo'lsa chiqaveradi banki? Chiqadi, chiqadi. 2000 pullar bo'lsa o'rtoqlar, qolganini bank qilib olsanglar bo'laveradi.
Telefon nömriniz necha? 99lik. 99lik. 794 79 25. 794 79 25. Naqdga 33ga berasizmi? Yo'q. Berilmaydi. Bo'l, kelishamiz. Bo'laveradi akam. Sog' bo'ling, bozoringiz bersin. Hop. Nimalari bor? Do'stlar, 2011 pashti toza petnolari bor ukam deyapti. Lux salonlari bilan tonirovkalar tortib qo'yilgan oppoq Nexi 2. Qayerdagi aka mashina? Shahrixonning mashinasi. Tonirovkani ham to'g'ri ko'rasiz, chotki tortibdi. Xo'p, yurgani qancha? 360 ming yurgan 1.6 lux konditsioner. Oq Nexi 2. Kalpay, Krila, Parok hamda avtomashina do'stlar, ko'rasizlar holatini. Xudo xolasi old orqa pechat. Endi agar petnosi bo'lgandan keyin xolos. Va gazlar ham o'rnatilgan. Motorda rasxod bormi aka? Adovay korobkachi. Adovay korobka ham xudo xolasi behijolat. Mana do'stlar. Shofyor tomonidan ko'rsatib qo'yay sizlarga. Dokumentlar qanaqa bitadi aka? Xohlagan dokumentlar bo'ladi. Behijolat telefon qilib olib ketaverasizlar ukam deyapti. Barteriga kelishamizmi? Farqi yo'q-a? Matizmi? Boshqami? Sparkmi? Orqa bagajni bosib qo'ying, bir ko'raylikchi, orqa ko'rdingiz, mana bunaqa, mana chiroyli qilib spoilerlarni bosib qo'ygan. Behijolat ukam deyapti, telefon qilaverasizlar. Qani bir ko'raylikchi ukam. Do'stlar, choklari mana sizlarga. Orqa tomon, chap tomon va orqa tomon, o'ng tomon choklari. Temir metani hamda zapas balon, damkrat, kluch va do'stlar, pollarini ham ko'ryapsizlar holatini. Bo'laveradi choklari. Narxi qancha ekan? 5.5 ming kami bor. Variantga berasizmi? Bankga beraveramiz. Barter bo'ladi dedi akalar. Xudo xolasa bejoy telefon qilaverasizlar. Bankga ham 2000, 2.5 ming bo'lsa qolganini beraversa kerak-a? Bo'ldi. Naqdga 5ni pasti bitan. Bitmaydimi? Nomeringiz aytib qo'ying. 94 li. 107. 26 46. 2011 akalar, 1.6 lux konditsioner. Petnolar bor, atagunaqa strashnik altagi yo'q, telefon qilib ketaverasiz. Notarius pulsanish gaplashaveramiz. Barteri bor, bank qilamiz, naqdga beriladi. Bo'ldi akam, sog' bo'ling. Do'stlar, 2006-yil ishlab chiqarilgan 30% kraskasi bor, rangi oppoq Nexia 1. Ko'ringlar, tramblyor motorda. Oldi orqa usitlar qanaqa? Yechilgan o'rtoqlar, motorda rasxodchi. Hadavoy korobkasichi. Do'stlar, 5000 da 1.5 litr rasxodi bor. Usitri yechilgan, mashina qakalari ham bor. To'g'risini aytadigan, sir o'ylamanglar o'rtoqlar. Bu tramblyor motor, mana sizlarga holati ko'rinishi, ya'ni o'sha полностью подрамник, мадрамник, nima deydi, holatlari, agar kapot, mapot, balonlar, kalpaylar ko'rinishi hamda pulni ham kam chiroyli qilib kelishtirib beraman demoqda. Va do'stlar, ko'ringlar. Ichki salonlarimiz ana sizlarga. Linonim polik, sideniya, afshipka, ko'tarib tushirguch upravleniya bakoydiki va do'stlar, stokalarni ham ko'ringlar. Ichki salon, tarpeyda, patolog. Pulini ham chiroyli qilib kelishtirib beramiz demoqda. Mana chiqib tushish joylari, sideniya chexol va ko'ringlar holatini. Hop. Orqa bagajni ko'rsak bo'lar. Nima bor orqasida? Temir. Pollari yaxshimi? Zapas balon, damkrat kuluch. Metani temir o'rtoqlar. Narxi qancha aka? 3800 kami bor. Variant kami bor. Variant 2000 bilan chiqadi. 2000 puli borga necha oyga? 4 oyga chiqadi. 4 oyga. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 93 li. 788-1085. 2000 puli borga 4 oyga variantga o'rtoqlar. Naqdga ham kelishtirib chiroyli qilib beraman demoqda. Telefon qilib olib ketaverasizlar. Zakaz qilgansizlar o'rtoqlar, mana buferi qorasidan rangi olib qoldi. Kapotda bor, krilada bor. 2016. Yurgani qancha? 200 ming. 200 ming yurgan o'rtoqlar, Cobalt so'ragan klarimizga kraskalari ichiga o'tmagan ukam deyapti. Telefon qilib olib ketaverasan demoqda. Greenlander balonlari bilan ana sizlarga oppoqqina Cobalt so'ragan radnoylarga. Aka, motor, hadavoy, korobka. Go'zal. Mana do'stlar, motorlari, gazlar o'rnatilgan. Akkumulyatorlarning ko'rinish holatlari. Balonlarimizni ham ko'ryapsizlar akalar, hamda avtomashina, ya'ni salonlari ana do'stlar. Linonim, sideniya, bar, torpeda, orqa tomon sideniya, Blex, patolog va ko'rinlar stokalarini ham holatlarini. Eshiklarimiz akalar afshipga ko'tarib tushirguchi. Aha. Blex. Polirovka? A, tonirovkami? Ha. Tonirovkaga ruxsat bormi, o'zim olib beraymi?
Bo'lmasa ayting o'beraman. Do'stlar, yesti cho kimda muammo bo'lsa, tanirovka bilan o'zingizga murojaat qilsanglar, Liboy mashinaga orqa aynaga o'zim olib beraman. Salakalar, ko'ryapsizlar, temir metan gaz balon, zapas balon, damkrat kluch, hammasi choklari. İkinci paysa bu. İkinci paysa 2016 200 ming yurgan, rangi oppoq kobalt. Narx qancha? 9 ming. Kami bor. Variant. Yo'q, variant yo'q. Barterchi. Do'stlar, variant yo'q, barter yo'q, faqat naqdga. Bir shtirsan yangi arzonroq berasiz. 8 ming atrofidan. Ha? Nomerni ayting. 99 ming. Aha. 477. Aha. 8501. 99 ming 477 8501. Jigarlar telefon qilaverasizlar. Sog' bo'ling. Bozoringiz bersin aka. Buni yili necha? 9. 16 lux konditsionermi? Kraskasi qanaqa? Kraskasi mana mashina ikkita eshigida bor, tikrilgan. Do'stlar, bu tomonda ikkita eshigida bor, bitta krilida bor. Balonlarimiz mana sizlarga ko'rinishi. Ichiga o'tmagan deyapsiz. U sitr o'ziniki. Konditsioner ishlaydi. Motor rasxodchi. Adovlarichi. Qancha yurgan? 300 ming yurgan o'rtoqlar. Dokumenti notariusga sanashib gaplashamiz. Notariusga gaplashamiz o'rtoqlar. Xudo xolasa dokumentlari behijolat salonlarimiz, Lacetti Rul, Linonum, Sidenia. Torpeda, orqa tomon, patologiyalar. Mana ko'ryapsizlar, video registratorlargacha bor. Xudo xolasa ukam behijolat deyapti, telefon qilib olib ketaverasiz demoqda. Va plekslar mana do'stlar tortilgan. Ichki salonlarni ham ko'ryapsizlar holatlarini. Hamda akalar. Ko'rib o'zlar aloqaga chiqaverasizlar. Bosping, men aytdim rupayman aka. Zadniy vid kamera, oldi kamera, orqa kamera, xolos hamma yo'g'i bor akalar. Buni narxi necha pul deyapsiz? 5.5 ming. Temir metan gaz balon. Akalar 5500 kami bor. Va pollarni ham ko'ryapsizlar holatini. O'ng tomondan ko'rinish choklari va chap tomon holatlari ham. Barter variant aka. Bank. Hozirgi nomerga murojaat qilaveradi. Boshqa ham bu. 93li. 561 561 9040 561 561 7096 7096 Aka shu bilan Andijon mashina bozoridan birinchi qism nihoyasiga yetdi. Hozir aka, hozir birinchi qism nihoyasiga yetdi. Akalar sizlar bilan xudo xolasa navbatdagi qismlarda ko'rishamiz. Like bosib gumbullatinglar. Har kuni uch mahaldan video chiqadi. O'zlaringizga tortqinglar. Mahmudjon doim sizlar bilan birga edi.